Man hozir bola yigitimizda ozgina yuzlarida dog' bor, ozg'inlik, tez charchab qolishlik, vazn ololmaslik muammosi bilan kelgan. Bu bolamizda ham askarida и lambda qurti bor. Mana o't qopini hozir bugun ikkinchi kuni, bugun ikkinchi kunini, bugun ikkinchi marta yuvyapmiz, mana уже endi ochildi. Birinchisida 12 barmoqli ichidagi слизь lar tozalanadi protsedurada. Ikkinchi marta qilganimizda, kun oralatib qilganimizda, mana o't yo'llari уже suyuqligi ochiladi. Давай, ishla, oyog'ingni. Ha, ketdi. Oy, молодец. Давай, boshqa ishla. Ha, chuqur chuqur nafas ol. Qo'yib yuboramiz. Xo'sh, qo'y. Qorin bilan massaj qilamiz. Zo'r ochildi yo'llar. Ha, молодец. Sariq rangi bu o'sha застой ligini ko'rsatadi. Toza o't suyuqligi sekin yashil.